ko'chada qo'llanadigan usullarni o'rgating deyishadi de. man kimgadir hujum qilib jarohat berishni emas shunchaki o'zigizni va buni og'ir travmadan saqlab qolishni o'rgatishi mumkin oddiy holat bo'ladi bizani yoqamizdan ushlab olishi mumkin yoki urishga harakat qiladi bizani birinchi xayolimiz mana bu qo'li bizani ushladimi şey demak ikkinchi qo'li bilan urishi mumkin biza demak mana bu qo'lidan страховка qilib turishimiz kerak bizda ham variant bo'ladi tepish yoki urish varianti bo'ladi bizani vazifamiz bunga ham o'zimizga ham travma bermaslik shuning uchun

buni ham o'zimizni ham travmadan saqlaydik maslahatim shu kalla qizib qo'yib bunoiib qo'ymanglar faqat